farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz siz istagan paytingiz va joyingizda də ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. bugun biz makroiqtisodiy tahlil va prognozlash fanidan ishsizlik va inflyatsiya darajasining makroiqtisodiy tahlili mavzusi bo'yicha sizlarga foydali bo'lgan ayrim materiallar bo'yicha sizlar bilan muhokamani qilmoqchimiz israqulov abdurahmon sultonovich buxgalteriya hisobi va iqtisodiy tahlil kafedrasi katta o'qituvchisiman demak mavzu doirasida bugun sizlar bilan taqdim etilayotgan masalalar sifatida quyidagi masalalarni ko'rib chiqishni ko'zda tutilgan ya'ni birinchisi aholi bandligini siyosati usullari va yo'nalishlari ishsizlik va inflyatsiya makro iqtisodiy tahlilning eng asosiy ko'rsatkichlaridan ekanligi to'g'risida muhokama qilamiz uchinchi masala ishsizlikni kelib chiqish sabablari turlari asosiy mezonlari va ko'rsatkichlari to'g'risida hamda inflyatsiyaning mohiyati turlari va uni hisoblash usullari to'g'risida bugungi mashg'ulotimizda sizlar bilan suhbatlashamiz har qanday jarayonni o'rganishdan avval u makro iqtisodiymi ma, mikro iqtisodiy jarayonmi yoki alohida subyektlarni ijtimoiy holatlari to'g'risidagi uh, bo'yicha jarayonmi buni tahlil qilishdan avval birinchi navbatda mana shu jarayonlarni aks ettiruvchi um, kategoriyalar ya'ni tushunchalarning mohiyatiga alohida to'xtalib o'tish talab etiladi chunki tahlil jarayonining eng asosiy maqsadi jarayonni o'zida to'liq aks ettiruvchi yakuniy ko'rsatkichlarni qanchalik darajada mohiyat nuqtai nazaridan tushuncha hosil qilinganligiga bog'liq biz avvalo ishsizlik to'g'risida suhbatlashishdan avval mehnat bozori va uni tarkibi to'g'risida ozgina bir ma'lumotlar berib o'tishni joiz deb hisobladik mehnat yoshidagi mehnatga layoqatli aholi umumiy mamlakat aholisini bugungi kunda o'zbekistonda asosiy qismini tashkil etayotgan bo'lib dunyo bo'yicha jahon miqyosida mamlakatlar aholisini tarkibida mehnat resurslari ya'ni mehnatga layoqatli aholi tarkibiy qismi ma'lum bir chegaralar bilan ajratib ko'rsatiladi masalan o'zbekiston respublikasi mehnat kodeksiga asosan o'n olti yoshdan ellik besh yoshgacha bo'lgan ayollar hamda o'n olti yoshdan oltmish yoshgacha bo'lgan erkaklar mehnatga layoqatli aholi hisoblanadi lekin shu bilan birgalikda mehnat kodeksida alohida bir o'ziga xos nima deydi cheklovlar ma'lum darajada yengillashtirilgan masalan iqtisodiy jihatdan ma'lum darajada o'zini o'zi to'liq qoplay olishga qiynalayotgan o'smirlarga ham qisqartirilgan ish kuni tarkibida mehnat resursi sifatida ya'ni mehnatga layoqatli aholi tarkibida faoliyat ko'rsatishga ruxsat beriladi shu bilan birga haligi aytib o'tilgan yosh <laughs> chegarasi bo'yicha 55 yoshdan <laughs> yuqori <laughs> bo'lgan ayollar hamda 60 yoshdan yuqori bo'lgan pensiya yoshidagi erkaklar agar xohishlariga qarab turib iqtisodiyotning turli sohalarida faoliyat ko'rsatishlari mumkin va shu bilan ular mehnatga layoqatli yoshdagi aholi tarkibiga yoki mehnat resurslari tarkibiga kiritiladi mehnat resurslarini umumiy holatda ikkita guruhga ajratiladi ya'ni birinchisi iqtisodiy faol bo'lgan aholi buni tarkibiga mehnat bilan band bo'lgan aholi mohiyat jihatdan nimadir mehnatdan daromad keltiruvchi qandaydir bir faoliyat bilan shug'ullanuvchi mana bu yettita kategoriyaga kiruvchi ke aholi demak iqtisodiy faol aholini tashkil etadi iqtisodiy nofaol aholini tarkibiga esa asosan hammamiz bilamiz ayollarda ma'lum bir muddat o'sha uch yilgacha bo'lgan tug'ruq bilan bog'liq bo'lgan ta'tillar beriladi bular iqtisodiy nofaol aholiga kiradi shu bilan birga ishlashni xohlamaydigan ishsizlar deb yuritiladigan alohida kategoriyadagi mehnat resurslari ham iqtisodiy nofaol aholi tarkibiga kiritiladi umumiy holatda ishchi kuchi yoki iqtisodiy faol aholi deganda mehnatga layoqatli yoshda bo'lgan va ishlayotgan shu bilan birga ishsizlar qatorida turgan ya'ni ishlashga xohishi bo'lib turib ishsiz sifatida ro'yxatdan o'tganlar aholini umumiy soni ishchi kuchi yoki iqtisodiy faol aholini tashkil etadi ishsizlar esa bu biz ko'rib o'tgan umumiy mehnat layoqatli yoshdagi aholini bir qismini tashkil etadi lekin ular mehnat bilan band bo'lmaydi lekin ishlashni xohlashadi va ish qidirishadi faol ravishda ishsizlik darajasi deyilganda esa bu ishsizlarni ishi kuchi soniga bo'lingan holatdagi ulush tushuniladi masalan har yili makro iqtisodiy ko'rsatkich sifatida respublikamiz bo'yicha ishsizlik darajasi shu bilan birga uh, mamlakat miqyosidagi ishsizlar deb hisoblangan uh, kategoriyaga kiruvchi aholini qismi miqdoriy jihatdan statistik ko'rsatkichlarda ochiq ma'lumotlarda ko'rsatib o'tiladi ishsizlik darajasini topish uchun juda yam sodda ko'rinishdagi mana bu bog'lanishdan foydalaniladi ya'ni ishsizlar sonini ishchi kuchi soniga bo'lib yuzga ko'paytirilganda mamlakat bo'yicha umumiy ishsizlik darajasi kelib chiqadi ishsizlik o'ziga yarasha ma'lum bir kelib chiqishini keltirib chiqaruvchi sabablarga hamda milliy iqtisodiyotni turli sohalariga salbiy ta'sirini ko'rsatuvchi oqibatlarga ega mana bu slaydda ko'rib turibmiz ishsizlikni sabablari masalan ish haqini pastligi ishsizlikni keltirib chiqaradi sababi kam daromad olgan holatda mehnatda band bo'lishni xohlamaganlar ham mehnat resurslarini tarkibida ma'lum bir qismni tashkil etadi yoki bo'lmasam mehnat sharoitlari qoniqarli emasligi sababli ishsizlar kategoriyasiga o'tuvchi mehnat resurslari ham bir qism ishsizlik darajasini tashkil etadi yana bugungi kunda masalan mamlakatimizda o'sha kambag'allikni qisqartirish yo'nalishidagi eng faol davlatni siyosati qo'shimcha uh, yangi ish o'rinlarini yaratishga qaratilgan xuddi shu yo'nalish masalan ish joylarini yetishmasligi ham ishsizlikni ma'lum darajada ko'tarilishiga olib keladi navbatdagi sabab sifatida tarkibiy o'zgarishlar tufayli ishlab chiqarishni qisqarishi masalan bilamiz hammamiz uh, yangi ishlab chiqarish texnologiyalari yangi texnologiyalar mehnat unumdorligi yuqoriligi sababli ko'p mehnat resurslarini yoki ishchi kuchini talab etmaydi yangi texnologiya kirishi bilan eski texnologiyada band bo'lgan ishchilarni ma'lum bir qismi ishsiz sifatida tarkibiy ishsizlar sifatida mehnat bozoridagi ishsizlik doirasiga tushib qoladi navbatdagisi ish qidiruvchi aholini malaka darajasining pastligi xuddi mana shu yo'nalishdagi demak ishsizlikni kamaytirish maqsadida davlatimizda so'nggi yillarda malakali mehnat resurslarini shakllantirish bo'yicha malaka beruvchi o'rta maxsus hamda kasb hunar ta'limi shu bilan birga oliy ta'lim tizimida yangi kasb malaka yo'nalishlari tashkil etilyapti va imkon darajasida mehnat bozorida faoliyat ko'rsatayotgan mehnatga layoqatli aholini malaka jihatidan talab darajasiga moslashtirishga harakat qilinyapti va oxirgi umumiy guruhdagi ishsizlikni keltiruvchi sabab sifatida ish qidiruvchilarni raqobatga bardosh bera olmasligini ko'rsatib o'tish mumkin bu demak dunyoni istalgan mamlakatini ko'riladigan bo'lsa mehnat bozoridagi raqobatda ishsizlarni yoki faol ish qidiruvchilarni raqobatda yutqizishi tabiiy jarayon hisoblanadi ya'ni bir ish o'rniga bir nechta demak talabgorlarni bir vaqtni o'zida murojaat qilishi natijasida ularni ichidan ish beruvchi eng malakali hamda eng unumdorligi yuqori bo'lgan ishchi kuchini tanlab oladi shu nuqtai nazardan mana bu guruhdagi ishsizlar ham ya'ni ishsizlikni kelib chiqish sababi ham ishsizlarni umumiy hajmidagi ma'lum bir qismni tashkil etadi endi ishsizlikni jamiyatga yoki iqtisodiy termin bilan aytadigan bo'lsak mamlakatni milliy iqtisodiyotiga ta'sir etuvchi oqibatlarni ko'rib chiqiladigan bo'lsa birinchisi aholini ish bilan bandlik darajasi pasayadi bu nimaga olib keladi aholini ishsizlik ish bilan bandlik darajasini pasayishi aholini tarkibidagi daromad oluvchi qatlamni kamayishiga olib keladi ya'ni kambag'allik darajasiga tushib qolgan aholi qatlamini soni ortishi mumkin ikkinchi oqibat sifatida mamlakatda ishsizlik darajasini ortishi ya'ni masalan o'zbekistonda bugungi kunda o'n yetti milliondan ortiq mehnatga layoqatli aholi mavjud bo'ladigan bo'lsa ishsizlar soni hozirgi kunda ikki millionga yaqinni tashkil etyapti bu esa aynan ishsizlik darajasini yildan yilga ma'lum bir darajada oshib borayotganligini ko'rsatadi chunki o'n yil oldin ishsizlik darajasini hisobini yuritishdagi noaniqliklar sabab orqasidan ishsizlik darajasi rasmiy ravishda bir foizga ham yetmagan holatda ko'rsatilardi hozirgi kunda ishsizlik darajasi ikki xonali raqamdan ham yuqori bo'lgan ko'rsatkichni ko'rsatyapti navbatdagi oqibat sifatida turmush darajasini pasayishi ya'ni mehnatdan daromadni qisqarishi o'z o'zidan aholini turmush darajasini pasayishiga olib keladi keyingisi ishlab chiqarishni kamayishi va yalpi ichki mahsulotni pasayishi chunki milliy iqtisodiyotda mehnat resurslari sonini kamayishi mehnat resurslariga bo'lgan ishlab chiqaruvchilarni ya'ni ish beruvchilarni talabini qondirilmasligiga olib keladi va bu o'z navbatida ishlab chiqarish quvvatlarini ma'lum bir vaqt davomida to'xtab qolishi natijada ishlab chiqarish quvvatlarini maksimal darajada natija bermasligiga olib keladi shu bilan birga inflyatsiya darajasini oshishiga olib keladi va mamlakatga kirib kelayotgan investitsiya oqimlarini ma'lum darajada pasaytiradi ishsizlikni ma'lum bir shakllari dunyo miqyosida demak tadqiqotlar natijasida o'rganilib guruhlangan holatda alohida turlarga ajratilgan e, mana bu joyda to'rtta asosiy ishsizlikni turi to'g'risida e, ma'lumot keltirilgan birinchisi friksion ishsizlik deb nomlanadi keyingisi tarkibiy ishsizlik yashirin ishsizlik va davriy ishsizlik davriy ishsizlik asosan ma'lum bir mavsumiy tebranishlar natijasida ishchi kuchini ya'ni mehnat resurslarini yilni ma'lum bir vaqtlarida bo'sh qolishi va ma'lum bir vaqtlarida band bo'lishi bilan bog'liq holatda yuzaga keladi yashirin ishsizlik esa ishsiz sifatida ro'yxatdan o'tmasdan ishsiz sifatida ro'yxatdan o'tmasdan turib ishsiz sifatida mavjud bo'lgan yani, mehnat resurslari yashirin ishsizlikni tashkil etadi tarkibiy ishsizlik to'g'risida ma'lum ma'noda oldingi slaydimizda gaplashganda tushuntirib o'tildi ya'ni tarmoqlardagi o'zgarishlar ishlab chiqarish texnologiyalarini yangilanishi unumdor texnologiyalarni kiritilishi natijasida tarkibiy ishsizlik yuzaga keladi tabiiy ishsizlik degan alohida tushuncha bor bu to'g'risida demak makro iqtisodiyot fani o'rganilgan vaqtda ko'pchilik iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha tahsil olayotgan talabalar umumiy tushunchalarga ega bo'lishgan tabiiy ishsizlik darajasi har bir mamlakatda bo'lishi shart bo'lgan ishsizlik darajasi hisoblanadi chunki uh, vaqt oralig'ida ya'ni vaqt davri oralig'i deb aytiluvchi vaqt oralig'ida vaqt momentida emas balki vaqt oralig'ida uh, ma'lum bir iqtisodiyotdagi tarkibiy o'zgarishlar mehnat resurslarini mehnat bozoridagi ko'chishi va o'zgarishlarni yuzaga keltirishiga olib keladi masalan uh, bitta milliy iqtisodiyotni alohida tarmog'i tezlik bilan jadallik bilan rivojlanishi bu tarmoqqa qo'shimcha mehnat resurslarini talab qiladi agar tabiiy ishsizlik darajasi mavjud bo'lmaydigan bo'lsa u holda mehnat resurslariga bo'lgan talab qondirilmaydi va jadal rivojlanishi kutilayotgan tarmoq o'z o'zidan kutilgan natijaga erisha olmaydi mana shunday vaqtda davlat demak ishsizlikni ma'lum darajada qo'llab quvvatlash bo'yicha siyosat olib boradi ya'ni ishsiz aholi qatlamlarini ijtimoiy himoya qilish yo'nalishida biz aytib o'tgan o'sha tabiiy ishsizlik darajasi yetarli bo'lmagan holatda mehnatga o'smirlar hamda haligi biz aytib o'tgan iqtisodiy nofaol bo'lgan aholi qatlamlarini ya'ni tug'ruq ta'tildagi ayollar yoki o'qiyotgan talabalarni jalb etilish holati yuzaga keladi ishsizlikni ma'lum bir ijtimoiy jihatdan qo'llab quvvatlovchi davlat siyosati oqibatida ishsizlar ma'lum bir vaqt davomida o'ziga mos bo'lgan faoliyatni topib tanlab ishga joylash kungacha bo'lgan vaqtda davlat tomonidan subsidiya ko'rinishidagi ya'ni qaytarib berilmaslik sharti bilan beriladigan nafaqalar to'lab boriladi va bu o'z navbatida ishsiz kategoriyasidagi mehnat resurslarini o'ziga mos bo'lgan yoqqan hamda malaka darajasiga to'g'ri keladigan ishni topib joylashishiga e, imkoniyat yaratadi endi inflyatsiya tushunchasiga to'xtaladigan bo'lsak inflyatsiya ham ishsizlik kabi mamlakatni makroiqtisodiy holatini aks ettiruvchi indikatorlardan asosiylaridan bittasi hisoblanadi ko'pchilik ishsizlik bilan inflyatsiyani mantiqiy jihatdan bir biriga bog'lashda noto'g'ri yondashuvlarda yo'lga qo'yishadi ishsizlik bilan inflyatsiya makroiqtisodiy holatda bir birini keltirib chiqaruvchi hamda bir biri bilan bog'liq bo'lgan ikkita ko'rsatkich holat hisoblanadi masalan ishsizlik darajasi ortishi o'zini orqasidan inflyatsiya darajasini ko'tarilishiga olib keladi ya'ni bir biri bilan bog'langan bu jarayon bir birini agar ko'tariladigan bo'lsa yuqoriga pasayadigan bo'lsa pastga ko'rsatkichlarni tortib bir biri bilan orqama orqa yuradigan jarayonlar hisoblanadi demak inflyatsiyani o'rganishda işte, bugungi kungacha demak o'sha -ja, o'tgan asrda ya'ni yigirmanchi asrni o'ttizinchi yillarida iqtisodiy jarayonlarni iqtisodiy qonuniyatlarni o'rganishga katta hissa qo'shgan jon menard kn degan angliyalik iqtisodchi olim o'tgan uni maktabi tomonidan inflyatsiyaga alohida tadqiqot yondashuvlari asosida hamda ks maktabini asosidagi neoklassik yondashuv tarafdorlari tomonidan boshqacha bir yondashuvlar bugungi kunda shakllangan inflyatsiyani namoyon bo'lishini asosiy belgilarini nimalarda ko'rishimiz mumkin birinchisi valyuta kurslarining o'zgarishi masalan mamlakatni milliy valyutasining kursi barqaror hisoblangan jahondagi barqaror hisoblangan valyutalarga nisbatan ko'tarilishi ya'ni qiymatini pasayishi taqqoslaganda milliy valyutani kursini ma'lum bir miqdorda ortishiga olib kelishi ko'rinishida namoyon bo'ladi keyingisi ikkinchi ko'rinishi inflyatsiyani bu kredit berish shartlarining qimmatlashuvi ya'ni banklar tomonidan yoki bo'lmasam nobank kredit muassasalari tomonidan tadbirkorlik subyektlariga imtiyozli yoki oddiy shartlardagi kreditlarni foiz stavkalarini keskin ko'tarilishi bilan izohlanadi uchinchi turdagi demak namoyon bo'lishi inflyatsiyani kundalik siz bilan biz iste'mol qilayotgan mahsulotlarni bahosini ma'lum darajada kechagi yoki ma'lum bir vaqt oldingi narxlarga nisbatan ko'tarilishida ko'rinadi inflyatsiya darajasini butun dunyo bo'yicha demak jahon banki <imitation> bo'yicha ishlab chiqilgan <imitation> alohida metodika bor shu metodikaga yondashuv <imitation> asosida inflyatsiyani baho indekslari ya'ni deflyator deb ataluvchi alohida demak ko'paytiruvchi yoki kamaytiruvchi indikator yordamida hamda iste'mol narxlari indeksi deb nomlanuvchi alohida mahsulotlar xizmatlar turlarini o'tgan davrdagiga nisbatan o'zgarish darajasini yig'ma ko'rsatkichi hisoblangan iste'mol narxlari indeksi yordamida aniqlanadi inflyatsiyani keltirib chiqarish kelib chiqish holatini asoslayotgan vaqtda demak o'sha biz ko'rib o'tgan teynischilar maktabi yoki neoklassik yondashuvda ikki xil sabab ko'rsatib o'tiladi birinchisi bu talab inflyatsiyasi deyiladi talab inflyatsiyasi iqtisodiyotdagi talabni keskin ortib ketishi yoki boshqacha aytganda alohida bir qo'shtirnoqni ichida termin bilan aytiladi buni ajiotaj talab deb nomlanuvchi talabni yuzaga kelishi demak iste'molchilarni qisqa vaqt ichida mahsulotlar va xizmatlarga bo'lgan yopirilib borib sotib olishga intilish bu talab inflyatsiyasini yuzaga kelganligini ko'rsatadi ikkinchi turdagisi bu taklif inflyatsiyasi hisoblanadi uh, taklif inflyatsiyasi bir siklda amalga oshadigan jarayon hisoblanmaydi balki taklif etuvchi mahsulot va xizmatlarni taklif etuvchi tadbirkorlar tomonidan ko'p miqdordagi mahsulotni bozorga chiqishi natijasida mahsulotlar xizmatlarni narxi keskin pasayadi va bu tadbirkorlarni keyingi takror ishlab chiqarish jarayonida jarayonni amalga oshirish uchun zarur bo'lgan resurslarni qisqarishiga olib keladi va ikkinchi davriy aylanishda ya'ni siklda inflyatsiya birdaniga keskin ko'tarilish holatida yuzaga kelishi mumkin Narxlarda, ya'ni inflyatsiyani o'zgarishini uch xil ko'rinishda ajratiladi turlari ajratiladi birinchisi motadil inflyatsiya deyiladi ya'ni bu suzib yuruvchi inflyatsiya odatda bu turdagi inflyatsiya o'n foizgacha bo'lgan holatdagi o'zgarishni o'zida aks ettiradi ikkinchi turdagi inflyatsiya esa yuguruvchi yoki sudraluvchi inflyatsiya deyiladi bu inflyatsiya yigirma foizdan ikki yuz foizgacha ko'tarilib ketishi mumkin uchinchi turdagi inflyatsiya giperinflyatsiya deb nomlanadi giperinflyatsiyani ko'tarilish sur'atini maksimal chegarasini hech kim oldindan ayta olmaydi agar o'zimizni yaqin tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak mustaqillikni dastlabki yillarida milliy valyuta muomalaga kiritilishidan oldin bo'lgan vaqtda o'zbekistonda ham giperinflyatsiyani yuz berganligini ko'rishimiz mumkin ayrim yillarda inflyatsiya darajasi hattoki ming foizgacha bo'lgan ko'rsatkichlarni tashkil etgan inflyatsiyani kelib chiqishiga ikki xil guruhdagi omillar ya'ni ichki omillar hamda tashqi omillar ta'sir etadi ichki omillarda birinchi navbatda pul bilan bog'liq bo'lgan ya'ni pul massasi bilan bog'liq bo'lgan omillarga ajratiladi ikkinchi guruh esa pul massasi bilan bog'liq bo'lmagan omillarga ajratiladi tashqi omillar esa asosan valyutani noqonuniy eksport importi hamda jahondagi ma'lum bir yo'nalishdagi moliyaviy yoki iqtisodiy inqirozlarni yuzaga kelishi natijasida yuzaga kelishi mumkin hali aytib o'tganimdek ishsizlik bilan inflyatsiya har doim bir birini tortib yuruvchi bir biri bilan bog'liq bo'lgan bog'liq ko'rsatkichlar ikkita makro iqtisodiy ko'rsatkich bir biri bilan bog'liq bo'lgan ko'rsatkich hisoblanadi mana bu chizmaga e'tibor beriladigan bo'lsa masalan inflyatsiya darajasini ko'tarilishi ishsizlik darajasini ma'lum darajada ortishiga olib keladi demak mana bu yuqoridagi ko'rsatkich inflyatsiyani pastdagi qizil to'g'ri chiziq esa ishsizlik darajasini aks ettiradi agar mana shu oraliq ishsizlik ma'lum bir miqdorda yuqoriga ko'tarilganda avtomatik ravishda inflyatsiya darajasini ham yuqoriga surib boradi va shu tartibda shu tartibda ikkala ko'rsatkich makro iqtisodiy ko'rsatkich bir birini bog'liq holatda ergashtirib yurishi iqtisodchi olim filips tomonidan asoslab ko'rsatilgan mana shu qonuniyat hozirgi kunda dunyoni istalgan hududi mintaqasi yoki mamlakatida ko'riladigan bo'lsa tabiiy ravishda amal qilayotganligini ko'rishimiz mumkin ho'p mavzu doirasida sizlar bilan alohida e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan tushunchalarga to'xtalib o'tdik endi mamlakatimiz miqyosida ikki ming o'ninchi yildan ikki ming yigirma birinchi yilgacha bo'lgan oraliqda asosiy shu ikkita makro iqtisodiy ko'rsatkichni ya'ni inflyatsiya darajasini hamda ishsizlik darajasini o'zgarishini vaqtli qatorlar yo'nalishida ko'rib chiqishimiz maqsadga muvofiq e'tibor bering 2010 yilda iste'mol narxlari indeksi ya'ni biz aytib o'tgan o'sha şey, inflyatsiyani ko'rsatuvchi iste'mol narxlari indeksi degan ko'rsatkich umumiy holatda narxlarni avvalgi davrga nisbatan qancha foizga o'zgarganligini ko'rsatadi masalan 10 yilda 107.3% -10, 10 -10 ni tashkil etgan bo'lsa inflyatsiya darajasi mana shu 100 dan farqlangan qismi yoki qo'shimcha o'zgargan qism inflyatsiya darajasini tashkil etadi yillar bo'yicha ko'rib o'tiladigan bo'lsa inflyatsiya darajasi ikki ming o'n oltinchi yilgacha bo'lgan vaqtda rasmiy ochiq ma'lumotlardagi rasmiy ko'rsatkichlarda pasayib borganligi ko'rinadi o'n yettinchi yildan boshlab esa inflyatsiya darajasini ikki xonali raqamga ya'ni o'n foizdan ortiqqa o'sib borgan holatda asta sekin pasayish tendensiyasiga o'tganligi ko'rinadi o'zbekiston respublikasi prezidentini qarori davlat byudjet parametrlari to'g'risidagi o'n to'qqizinchi yildagi qarorida ikki ming yigirma uchinchi yilga borib inflyatsiya darajasini markaziy bank tomonidan besh foizgacha tushirish bo'yicha davlatni inflyatsiyaga qarshi dasturlari belgilangan maqsadli ko'rsatkich besh foiz belgilangan bu ko'rsatkich maqsadli ko'rsatkichga erishish aholini demak keskin iqtisodiy tebranishlarga uchramasligi ya'ni ijtimoiy işte himoyani kuchaytirish hamda iqtisodiyotni barqaror holatda o'sib borishini ta'minlashni maqsad qilib qo'ygan endi ishsizlik masalasiga to'xtaladigan bo'lsak mana bu jadvalimizda o'zbekiston respublikasini o'n to'rtta yirik ma'muriy hududiy birliklari bo'yicha ishsizlar sonini ikki ming o'ninchi ikki ming yigirmanchi yillardagi miqdoriy o'zgarishlari keltirilgan mana ko'rib turibmiz o'ninchi yilda olti yuz ellik sakkiz ming nafar oshiqroq bo'lgan aholi ishsizlarni tashkil etgan bo'lsa yigirmanchi yilga kelib ularni soni bir million besh yuz oltmish bir ming kishiga yetdi hali aytib o'tganimdek ishsizlik darajasini hisobga olayotgan metodika 2015 yilgacha aniqrog'i 16 yilda oxirigacha bo'lgan vaqtda o'zimizni milliy xususiyat hamda sobiq ittifoqdan olingan uslubiyatdan foydalangan holatda hisoblanardi milliy iqtisodiyotdagi mavjud bo'lgan yashirin ishsizlik darajasi hech qachon hisobga olinmas edi o'n yettinchi yildan boshlab yashirin ishsizlar darajasi statistik hisobga olingan holatda holatni real ko'rsatuvchi ko'rsatkichlar sifatida ishlab chiqila boshlandi agar ishsizlik darajasini yigirmanchi yilda yakuni bo'yicha ko'rib chiqiladigan bo'lsa eng ko'p ishsizlar mavjud bo'lgan hudud birinchi o'rinda demak samarqand viloyati undan keyingi o'rinda toshkent viloyati andijon viloyati kabi ketma ketlikda demak bu hududlarda ishsizlik darajasi yuqori bo'lganligini eng asosiy sababi sifatida aholi zichligi yuqoriligi ko'rsatib o'tiladi ya'ni 1 kvadrat kilometrga to'g'ri keladigan umumiy aholi sonini zichlik deb oladigan bo'lsak ko'rib o'tilgan hududlarda aholi soni ham ko'p maydon qolgan hududlarga nisbatan unchalik katta emas shu nuqtai nazardan aholi soni ko'p to'planib qolgan hududlarda ya'ni aholi zichligi yuqori bo'lgan hududlarda ishsizlik darajasini yuqori bo'lishi tabiiy hisoblanadi keyingi jadvalimizda mana shu o'zgarishlarni ya'ni sof holatdagi biz ko'rib chiqqan ishsizlik ya'ni tepada alohida formula bo'yicha hisoblashni ko'rgandik o'sha bog'lanish asosida hisoblangan ko'rsatkichlarni mamlakat darajasida hamda hududlar bo'yicha darajasini keltirilgan e'tibor beriladigan bo'lsa hozir aytib o'tilgandek mamlakat darajasida to'qqizu o'ndan olti foiz ikki ming yigirma birinchi yilda ishsizlik darajasi rasman berilayotgan bo'lsa 20 yilda o'n foizni tashkil etyapti ya'ni pasayish tendensiyasi kuzatilyapti 20 yildagi 10.5 yarim foiz bo'lishini asosiy sababi oldingi yilga nisbatan 20 yildagi pandemiya sharoitida ishlab chiqarish quvvatlarini ma'lum bir vaqt oraliqlarida konservatsiya qilinishi ya'ni to'xtatib qolinishini orqasidan davriy ishsizlikni yuzaga kelishini sabab qilib ko'rsatishimiz mumkin demak ko'rsatkichlar bo'yicha yigirma birinchi yilda eng yuqori ko'rsatkich mana o'sha aytib o'tganimizdek sirdaryo undan keyin farg'ona viloyatida va qoraqalpog'iston respublikasida ishsizlik darajasi foizdagi ishsizlik darajasi ancha yuqori bo'lganligini ko'rishimiz mumkin demak siz bilan biz makro iqtisodiy tahlil qilish jarayonida ishsizlik hamda inflyatsiya ko'rsatkichlarini tahlil qilishda asosan statistikani taqqoslash shu bilan birga o'rtacha miqdorlarni sirpanishi shu bilan birga yana statistikadagi guruhlash usullaridan foydalangan holatda tahlil qilishimiz yuzaga kelayotgan ikkita salbiy makro iqtisodiy ko'rsatkich hisoblanuvchi ishsizlik hamda inflyatsiyani kelib chiqish sabablari hamda ularni nima qanday ta'sir orqasida yuzaga kelayotganligini o'rganib turib o'sha ta'sirlarni minimallashtirish yo'nalishidagi boshqaruv ssenariylarini yaratish imkonini beradi shu orqali mamlakatimizdagi aholini turmush darajasi hamda mamlakatni barqaror taraqqiyotini aks ettiruvchi ikkita asosiy ko'rsatkichni eng minimal darajaga tushirishimiz mumkin bo'ladi e'tiborlaring uchun rahmat salomat bo'linglar